Tekin qo'y sassiq chalpaklar. Menga qaralaringdan. Sizlar men do'j emasman boqishga. Senlar o'sha pasporting bor. Hammang o'zing tuqqaning boqsin. Sen menga multiraman. Alimenting vaqtiga to'lab qo'y. Kim aytsang shuncha xotinga uylansin deb. Voy, tupoy. Kimga gapiryapsan o'zingdan o'zing? Qo'ylab tushunadimi gapingni? Balon tushunmaydimi emas, pasport olgan-ku. Molga pasport berdi degani bu kallasi ishlaydi degani emas. Hey, ana bizning mol. Diplom olib ham Rossiyada ishlab yuribdi. Oyjon, qaysi molimiz diplomi bor? Kimi bo'lardi? Eringizdida. O'ba qildim. Sas ketdim ona. Akamga ayting, pul jo'natsin, maktab forma qilishim kerak. Rossiyadan pul jo'natish osonmikan? O'zi kech qoldingiz-ku. Keyinchi akangiz ham sal o'ylang, uy-joy qilaman, mashina olaman, tunni kun ishlab yuribdi, bechoraga ham oson emas. Nimasi qiyin ekan? Mexink ilovasi orqali Rossiyadan O'zbekistonga barcha bank kartalariga hamda naqd pul ko'rinishida pul jo'natsa bo'ladi. Между прочим,